Assalomu alaykum. Demak, tizim haqida qisqacha ma'lumot berishni boshlayman. Tizimga kirish uchun berilgan URL orqali login yoki register qilib tizimga kirib olishimiz mumkin. Demak, sizda login va parol bo'lsa, demak login kropkasini bosib, ya'ni o'ng tomonda tepada joylashgan login kropkasini bosamiz va emailni kiritamiz. Parolni kiritamiz. Agar sizda email va parol bo'lmasa, mana bu yerdagi sign up kropkasini bosamiz va ro'yxatdan o'tamiz. Bu yerda ro'yxatdan o'tish uchun FIO, telefon raqam, email, parol va parol tasdig'ini yozib, register kropkasini bossak, demak sizga yangi foydalanish uchun login parol olib tizimdan ro'yxatdan o'tamiz. Demak, menda hozir login parol bo'lganligi uchun login email yozdim va parol yozdim. Login kropkasini bossam tizimga kiraman. Demak, tizimda umumiy ma'lumot beradigan bo'lsam, bu yerda dashboard, bu yerda statistik ma'lumotlar va har xil diagrammalar ko'rsatilgan bo'ladi. Hozirgi holatimizda bizda faqat mana bu to'rttalasi dinamikda ishlab turibdi, ya'ni bazadan to'g'ridan to'g'ri ma'lumotlarni olib ishlab turibdi. Bizda mana bu chap tomonda sidebar joylashgan, bu yerda menyularimiz bor. Masalan, kitoblar menyusida bu yerda kitobni kiritishimiz uchun kerak bo'lgan справочник ma'lumotlar bor. Masalan, kitob turi, metodik qo'llanma, broshyura, ma'lumotnoma, lug'at va shu kabi bizga kerak bo'ladigan ma'lumotlar joylashgan bo'ladi. Agar bu ro'yxatda bizga kerakli bo'lgan kitob turi yo'q bo'lsa, yaratmoqchi bo'lsak, o'zimizga kerak bo'lgan kitob turini kiritsak bo'ladi. Hozir bazada ikki xil tilda o'zbekcha va inglizcha qilib qo'yilgan, buni xohlagancha ko'paytirishimiz mumkin tillar, xohlasak bitta o'zbekchada ma'lumot kiritsak ham bo'ladi. Keyingi справочникimiz, demak kitob tili, demak nemischa, inglizcha, ruscha yoki agar ayrim kitoblar ikki xil tilda bo'ladi, ya'ni o'zbekcha ruscha yoki o'zbekcha rus inglizcha bo'ladi, ya'ni bular ko'proq lug'atlarda shunday tillar bo'ladi. Keyingi справочникimiz bu kitob yozuvi. Arab tili bo'lishi, arabcha bo'lishi mumkin yozuvi, inglizcha, fransuzcha, nemischa, kirilcha, latincha. Agar bizda bu yerdagi bo'lmagan, masalan, forscha degan kitob yozuvimiz fors tilida yoki forscha bo'ladigan bo'lsa, yaratmoqni bosib, o'shani yangi kitob yozuvini kiritib qo'ysak bo'ladi. Demak, keyingi справочникimiz kitob matn turi. Bu bittaga bizga nimaga kerak? Bu statistik ma'lumotlar отчёт chiqarayotganimizda, hisobotlar chiqarayotganimizda bizda tizimimizda, ya'ni kutubxonada bor bo'lgan ma'lumotlar chiqaraveradi. Masalan, nechta audio shaklidagi resursimiz bor, nechta braille yozuvi, nechta bosma shaklidagi resurslarimiz borligini ko'ra olishimiz mumkin. Bu yerda yo'q bo'lgan kitob matn turidan bemalol yaratmoqni bosib, yangi kitob turini, matn turini kiritib olsak bo'ladi. Keyingisi kitob fayl turi. Bu yerda video, ovoz, matn bor. Bundan tashqari yana qo'shimcha bu yerda справочникda yo'q bo'lgan fayl turi bo'lsa, buni yaratmoqni bosib yaratib olsak bo'ladi. Keyin kitob fan yo'nalishlari. Juda ko'p kerak bo'ladigan справочникларimizdan fan yo'nalishi, ya'ni kitob kiritayotganimizda qaysi yo'nalishga tegishliligini kiritib ketishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun mana shu fan yo'nalish degan справочник ham bor. Keyingi справочникimiz bu kitobga kirish huquqi. Hozirgi holatda ikkita bo'ldi: yopiq kirish va ochiq kirish. Deylik, masalan, ochiq kirish deb qo'yadigan bo'lsak, kitobga to'liq matniga to'g'ridan to'g'ri kirish huquqi bo'ladi, ya'ni ko'rish mumkin, skachatib olish mumkin yoki shunga o'xshagan qandaydir biznes logikalarni qo'ysak bo'ladi.
Yopiq kirishda registratsiyadan o'tganlar uchun masalan qaysi kitobimiz bor, uni skachat qilmoqchimi, marhamat tizimlar registratsiyadan o'ting va keyin kitobni ko'rishingiz mumkin degan narsa uchun yopiq kirish deb qo'yilgan. Bundan tashqari yana umuman yopiq deb kirish taqiqlanadigan bitta huquq qo'shib, umuman uni to'liq matnini bermasdan kelib kutubxonadan foydalanishingiz mumkin degan narsani qo'yib qo'yishimiz mumkin. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa buni ham yaratmoqni bosib kiritib ketsak bo'ladi. Keyin esa bizda asosiy ma'lumotlarimiz bu kitoblar bo'ladi. Bu yerda kitoblarni kiritish, o'zgartirish, sotish, tahrirlash, o'chirish kabi funksiyalarni bajaramiz. Keling, bir kitobni kiritib ko'ramiz. Yaratmoqda bo'lsamiz. Deylik. Bu boshqa tizimdan olib ma'lumot kiritib ko'ramiz bitta kitobni. O'shanda demak, mana shu kitobni kiritib ko'ramiz. Ko'chirib olib nashr qilingan birinchi kitob nomi. Bu yerda kitobda resursi nomi yoziladi. Keyingisi kitob nashr qilingan shahar. Demak, Jenevada nashr qilingan ekan. Kitob nashriyot nomi. Nashriyot ITC ekan. Kitob mualliflari bu yerda bir nechta bo'lishi mumkin yoki bo'lmasligi mumkin. Yani bu hukumat tomonidan, Norvegiya hukumat tomonidan yozilgan kitob ekan muallifligida. Demak, UDK ISBN-lari yo'q. To'liq matni yo'q. Demak, annotatsiya bor ekan bizda. Annotatsiyaga yozamiz. Bu xo'p. Yana kitob mualliflari bir nechta bo'ladigan bo'lsa, yana mana shu joydan davom ettirib yozib ketishimiz mumkin yoki mana bu yerda bizdan oldindan kiritib qo'yilgan bazamizda bor bo'lgan mualliflarni birini tanlab qo'ysak bo'ladi. Keyingisi UDK, keyingisi ISBN raqam. Bular ham kitobda bo'ladi. Hozir kiritayotgan kitobimizda bular yo'q bo'lganligi uchun bularni kiritmadim. Kitob tashqi havolasi to'liq matni. Masalan, ayrim elektron kitoblarda to'liq matni bizni serverda emas, tashqi serverda bo'lishi mumkin, ya'ni boshqa serverda bo'lishi mumkin. Shu joyiga biz o'sha kitobni havolasini, ya'ni linkini qo'yamiz. Kitob nashr qilingan yil. Demak, 1987 ekan. Betlar soni 234 ta va narxi yozilmagan ekan, demak bizda ham 0 turadi. Demak, faol mi desa, faol deb qo'yamiz, ya'ni bu bizga kerak bo'ladi. Ya'ni aktiv holatda bo'ladi. Kitob fan sohalari, demak bizda bu yerda fan yo'q. Buni o'qib deylik, tasini belgilab qo'yaylik, menejment deb qo'ya qolaylik. Kitob turi, agar mana bu справочникda yo'q bo'lgan fan sohasi bo'ladigan bo'lsa, biz yozib qo'ysak o'shani ham olib keta oladi avtomatik tarzda. Kitob turi, demak o'quv qo'llanma, o'quv qo'llanma deb yozilgan. Kitob tili, kitob tili inglizcha ekan. Inglizchani qo'yamiz. Kitob yozuvi, kitob yozuvi lotin. Kitob matn turi, demak bu deylik bosma shaklda deylik, ya'ni bizda kitobda fizik jihatdan bor, qo'limizda bor bo'lganligi uchun bosma shakl deymiz. Agar u brayl yozuvida bo'ladigan bo'lsa, brayl yozuvida yozib qo'yamiz. Agar u bizda elektron faqat audio shaklda bo'lsa, audio ham belgilab qo'yamiz. Agar video material bo'ladigan bo'lsa, video materialni kitob matn turiga video material kiritsak, bu yerda справочникda chiqadi. Deylik, biz hozir bosma shakl deb belgilaymiz. Kirish huquqini ochiq deb belgilaymiz. Kitob fayl turi bizda matn. Ovoz ham emas, video ham emas, shuning uchun matn deb belgilaymiz. Xo'p, kitob muqova tasviri, demak ikkalasini ham ko'rsatib berishga harakat qilaman hozir. Keling, mana shuni internetdan qidirib ko'raylik, balkim rasmi yoki
Yanasi chiqar. Nu mana shu rasmda qo'yib ko'ra qolaylik. Bizga test uchun robot stolga sahranib bo'lsak, demak, kitob muqova tasviri, bu kitobda yuzi tasviri. Bu hozir saqlanib qolmadi. Yani, bu bunaqasi boshqacha ekan, shuning uchun fayl formati boshqacha bo'lganligi uchun hozir bizga ogohlantirish berdi. Demak, mana bu JPEG'ni oldik, JPEG faylni oldik, tanladik, yuklanmoqda, yuklandi. Deylik, to'liq matnni ham biron bir PDF faylni belgilab qo'ya qolaylik. Keling, mana shu fayl belgilaymiz, mana yuklanmoqda, bo'ldi, yuklandi. Mana shu kabi kitobda umumiy bibliografik ma'lumotlarni kiritib olamiz va saqlash knopkasini bosamiz. Demak, muvaffaqiyat saqlandi va bizga kitob bibliografik ma'lumotlar kiritilgan haqidagi ma'lumot chiqdi. O'shani tizim ochib beradi. Bu faqat kitobda bibliografik ma'lumotlari to'g'risida kichik bir oynacha, hammasi shu yerda ko'rsatiladi. Ya'ni kitobga nima ma'lumot kiritgan bo'lsak, hammasi shu yerda chiqadi. Biz kiritmagan ma'lumotlar PDF, application PDF, kitob format turi, keyin kitobni hajmi, bularni hammasi avtomatik tarzda biz yuklayotgan fayldan kelib chiqqan holatda bu tizim o'zi chiqarib beradi. Demak, kitobni bibliografik ma'lumotni kiritib bo'ldik. Endi uni biz bo'limlarga taqsimlab chiqishimiz kerak. Ya'ni bizda kitob bor, lekin hali bu qaysidir bo'limga tegishliligini hali biz kiritib chiqmaganmiz, ya'ni biriktirib chiqmaganmiz. Mana shu oynada qaysi bo'limga tegishliligini biriktirib ketsak bo'ladi. Masalan, sumarka raqami bo'lsa, sumarka raqamini yozamiz. Demak, kutubxonaga, ya'ni o'sha bo'limga kelgan yil, deylik 2022 yil. Bu yerda tashkilot nomi va qaysi bo'limni saqlanayotganligi yoziladi. Bu yerda nimaga bu tashkilot nomi bilan bo'limlar yozilgan? Deylik, bizda bir nechta filialimiz bo'lsa, ya'ni Toshkent shahrida 5 ta filialimiz bo'lsa, o'sha joyda masalan nomini tanaymiz va qaysi filialdaligini shu yerga yozib qo'yamiz. Bu bizga nima beradi? Bu bizga mana shu kitob qaysi filialimizda, qaysi bo'limda, nechta nomda va nechta nusxada borligini tizim o'zi chiqarib beradigan holatga keladi. Bizga shu ma'lumotlarni shakllantirib olishimiz uchun, ya'ni statistik ma'lumotni shakllantirib olishimiz uchun bizga mana shu bo'limlarga biriktirib olishimiz kerak. Kutubxonada bormi? Bor. Ya'ni mana bitta chiqit bo'ladi. Elektron formatda bormi bo'lsa, bor. Bittachka bo'ladi. Agar aktiv qilib qo'yadigan bo'lsak, faol galochka turadi, o'shanda holatda aktivni bo'ladi, ya'ni o'sha bo'limga biriktirilgan bo'ladi. Agar bizda faqat kutubxonada bor, elektron formati yo'q bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerdan bittachka olib tashlab saqlashni bosamiz. Demak, saqlandi. Mana tashkilot nomi va bo'lim va kelgan yili bo'lib hammasi bazamizga saqlandi va nusxalar soni 0 turibdi. Hali bu ikkinchi qadamda bu tashkilotga bo'limga birlashtirish jarayoni bu. Üçüncü bosqichimiz bu, endi asosiy bosqichlardan biri. Bizda masalan qaysidir bo'limda qaysidir kitob nechtadir nusxada bo'ladi. Ya'ni masalan 4 ta bo'lishi mumkin, 5 ta bo'lishi mumkin, hattoki bitta bo'lgan taqdirda ham elementar raqam qo'shish knopkasini bosib, biz mana shu kitobga bo'limda nechta borligini bilib olishimiz uchun elementar raqam berishimiz kerak. Hozir man 10'dan boshlab ketaman. Agar menimcha 10 yo'q, 1-2'ni berolmaymiz, chunki 1-2-3-4'lar bizda bazamizda oldindan saqlanganligi uchun bizda bor. Mana 10, 11, 12, 13 inventar raqam mana shu kitobga berildi. Ya'ni mana shu kitob
Study of Major Markets kitobi elektron katalog bo'limida demak 4 ta nusxada bor degan narsani bildiradi. Bu inventar raqamiga xohlagan narsani berishimiz mumkin. Xohlasak ko'proq raqam berishimiz mumkin, xohlasak 1 2 3 4 deb ketib berishimiz mumkin. Masalan, inventar raqam tizimda unikal bo'ladi. Masalan, hozir 1 deb berib saqlayman desam, bu bazaga saqlamaydi, chunki inventar raqam bazada bor deydi. Chunki biz bu birinchi raqamni boshqa kitobga nusxa sifatida berganmiz. Demak, kitob kiritish jarayoni mana shular. Deylik, masalan, inventar raqamini mana shu 13 deb biz adashib ketgan bo'lishimiz mumkin. Tahrirlashni bosib, demak, bu yerga qaydir masalan 14 raqamini berib qo'ysak ham bo'ladi. Mana 14 raqamga o'zgardi. Tahrirlashimiz mumkin. Agar biz adashib bitta element raqam ko'p berib yuborgan bo'lsak, o'chirishni bosib o'chirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bu nofaol bo'lib qoladi. Lekin inventar raqam o'sha holatda qoladi. Hozirgi holatimiz bo'yicha shunday qilingan. Agar kimgadir umuman yo'q, bazadan o'chib ketsin degan bo'lsak, o'sha bazadan o'chsa degan qilinsa bo'ladi. Bu yerda nimaga bazadan emas, faqat tizimdan passiv qo'yganmiz, sababi inson faktori bor, adashib o'chirish knopkasini bosib yuborish mumkin. Demak, kitobni kiritish, tahrir qilish, qo'shish, bo'limga biriktirish va unga inventar raqam berish jarayoni mana shulardan iborat. Deylik, mana masalan hozir kitob ko'rish knopkasini bosib ko'radigan bo'lsak ham, bizda o'sha qaysi bo'limda va nechta nusxada saqlanayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana shu bo'limdagi kitoblarni ko'rib olishimiz mumkin, ya'ni inventar raqamini ko'rib olishimiz mumkin va inventar raqam qo'shish knopkasini bossak, bizga o'sha ro'yxatni shakllantirib beradi, ya'ni inventar raqamni ro'yxatini shakllantirib beradi. Demak, kitoblar haqida kiritish, chiqarish, bo'limlarga biriktirish va inventar raqam berish jarayonlar shulardan iborat edi. Va mana bu yerda bizda 3 ta edi va 4 ta bo'ldi bu kitob nomidagisi va nusxadagisi, demak, yana qo'shimcha qo'shildi. Demak, qisqacha kitoblar haqidagi ma'lumotlar mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling.